Diqqat aholiga tezkor xabar. Endi bu ishni qilmasangiz, suv yetkazib berish uchun qilgan to'lovingiz bekor qilinadi. Buni barcha tezda ko'rishish shart. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, O'zbekistonda 2025-yildan boshlab dalada suv hisoblagich o'rnatgan va tejamkor texnologiyalarni qo'llaydigan fermerlar uchun soliq koeffitsienti kamaytiriladi. Aksincha holatlarda esa oshiriladi. Shu bilan birga suv yetkazib berish uchun to'lovlar bekor qilinadi.